بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان ayı rozasını tutmakni bizler için farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazon kechalarini bedor o'tkazmoqlikni bizga sunnat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafa'ga salavat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Alloh subhanahu va taolo umid bilan kunduzlari tutayotgan ro'zalarimizni dargohida qabul aylasin. Kechalari bedor bo'lib qilayotgan xatmi Qur'onlarimizni ham Alloh o'zi dargohida qabul aylasin. Azizlarim, Ramazon oyi g'animat fursat. Bu oyni xayroti, barakoti nihoyatda ko'p. Ana o'sha xayrot barakotlardan biri ma'rifiy suhbatlardir. Dinimizni o'rganishimiz, diyonatimizni o'rganishimiz, shariatimizni o'rganishimiz va ko'p foydalarga sabab bo'ladigan suhbatlar bo'ladi. Alhamdulillah, Alloh o'zi nasib etib, ko'pgina aziz insonlarni tashabbusi, ko'magi, xizmatlari bilan bu yil ham turkum suhbatlarni o'tkazishni Alloh muyassar qildi. Bu turkum suhbatlarga Ramazon tuhfalari deb nom ham berdik. Inshaalloh mana shu suhbatlardagi har bir so'z siz bilan bizga ilohiy bir tuhfa bo'lib, bu dunyoyu oxiratimizni baxti saodatiga sababchi bo'lsin. Hozir men sizlarga so'zlamoqchi bo'lgan so'zim o'ta muhim narsa. Shuning uchun avvalo menga Allohdan yordam so'rab duo qilinglar. Qisqa so'zlar bilan buyuk bir ma'nolarni ifoda etishga Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Qolganiga sizlar o'zlaringiz diqqat bilan tinglab turinglar. Chunki bu gaplar hali hanuz hozirgi aytiladigan shaklda aytilgan emas. Mana shu turkum suhbatlar davomida tayyorgarlik ko'rish davomida ba'zi bir azizlarimizdan o'tinch bilan iltimos tushdiki, suhbatlardan birida islomiy mazhablarni, musulmon ummatini birligini saqlash borasidagi o'rni, ahamiyati to'g'risida bir suhbat bo'lsa. Bu degani bemazhablikni teskarisi ma'nosini ifoda bo'lsa degan iltimos bo'ldi. Haqiqatan mana shu masala bizni shu mustaqillik yillari davrimizdagi bosh musibatimiz ham bo'lgan, bosh ko'ngilxiraligimiz ham bo'lgan, ko'pgina musulmonlarning orasidagi noxushliklarga sabab bo'lgan masala. Mazhabni ahamiyatini tushunib yetmaslik, mazhabga qarshi bo'lishlik, odamlarni o'zini bilgan narsasiga chaqirib, faromish qilib turlik noqulay holatlar chiqarib kelish masalasi. Mazhab o'zi nima? Mazhab so'zi arabcha so'z bo'lib, ketar yo'l degani. Arablar zahaba fulanun desa falonchi ketdi degani bo'ladi. Ya'ni bir yuradigan yo'lni mazhab deyiladi. Ketish makoni. Ma'naviy ma'noda demak, imomlardan bir imomni yoki oqimlardan bir oqimni dinni tutish bo'yicha ixtiyor qilgan yo'nalishini mazhab deyiladi. Siz bilan biz mu'min musulmonlarning amaliy hayotimizga bog'liq masalalarni tartibga solib, bir yo'lga tizib berilgan, demak, ma'naviy yo'nalishlarni fiqhiy mazhablar deyiladi. Bu mazhablarni kelib chiqishi islomni dastlabki bosqichlariga borib taqaladi. Ma'lumki, Alloh subhanahu va taolo butun insoniyatni jaholat botqog'idan omonlik qirg'og'iga chiqarmoqchi bo'lganida, insoniyatni o'zining eng buyuk adashuvidan keyin eng yorqin hidoyatga boshlashni iroda qilganida, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni payg'ambar qilib tanlab olib, u zotga o'zining oxirgi
va abadiy dasturi Qur'oni Karimni nozil qildi. Muhammad alayhisolatu vasallam Qur'oni Karimni dastur qilib olib, o'sha ilohiy kitob ta'limoti astida o'zlari shaxsiy amallari bilan va muborak hadislari bilan insoniyatga yo'l ko'rsatishlari kerak edi. Ibodatda bo'lsin, muomalada bo'lsin, ruhiy tarbiyada bo'lsin, Qur'on qiroatida bo'lsin, hamma narsada o'z zoti va barakot yo'l ko'rsatishlari talab qilingan edi. Mana shu yerda hammalaringizni bir narsaga alohida e'tibor berishni men taklif qilaman. Alloh kitobni tushirib, Qur'onni hamma o'zi o'qib, shunga amal qilib ketaversin desa bo'larmidi? Bo'lar edi. Qudrati yetar edi, lekin Alloh shuni iroda qilmadi. Kitobni tushirib, kitobni xalqqa ta'lim beradigan payg'ambarni tanlab qo'ydi. Ana, demak har kim Qur'onni o'qib o'zi amal qilib ketavermaydi. Qur'onni o'qib payg'ambar alayhisolatu vasallam qanday ko'rsatsa shuni amal qilishi kerak. Demak insoniyatga doim ustoz kerak. O'rgatuvchi kerak. Ana shu o'rgatuvchilar payg'ambarni alayhisolatu vasallamning merosxonlari ulamolar bo'lib keyinchalik yuzaga chiqqanlar. Mana shu narsani katta ahamiyatini bilishimiz kerak. Alloh nima uchun Qur'onni tushirib, ey bandalarim, amal qilinglaring, mana meni kitobim demadi. Qur'onni bandalarining ichidan eng afzalini tanlab olib, o'sha zotga tushirib, u odamga buyurdi. Yetkiz meni kitobimni bandalarimga dedi. Ana hamma dinni barcha ta'limotlari, u namoz, roza kabi amaliy qism bo'lsin, yoki aqida, e'tiqod masalalari bo'lsin, yoki ruhiy tarbiya insonni ruhiyatiga bog'liq narsalar bo'lsin, yoki Qur'onni qiroati bo'lsin, hammasini Rasululloh xalqlarga yetkazdilar. Alloh subhanahu va taolo hikmatli zot. Har bir narsani faqat hikmat bilan qiladi. U zotning hikmatini chegarasi yo'q. Millionlab yil keyin keladigan hodisalarni ham biladi va uni ham oldindan bilib, ilojini, chorasini ko'rib qo'yadi. Ana shu ma'noda Qur'onni Alloh nozil qildi. Faqat Makka, Madina atrofidagi sahrodagi yashovchilar odamlarga moslab emas, butun dunyoga, butun zamonlar, butun makonlarga layoqatli qilib nozil qildi. Rasul akram alayhissalotu vasallam o'sha Qur'onni xaloyiqqa yetkazishda, o'zlarining hadislarida, shariatning ahkomlarida hammasida mana shu omillik, shomillik hamma narsani qamrab olishni, demak Alloh taoloning amri bilan yo'lga qo'ydilar. Rasul akram alayhissalotu vasallamni o'zlari tirik turgan chog'larida u kishini aytgan hadislarini yoki Qur'onni tilovatini yoki ma'nosini bilishni sahobalar ikki xil tushungan holatlari bor. Rasululloh ikkovlariga ham to'g'risan deganlar. Misol uchun bir safardan qaytganlarida, jangdan qaytganlarida Bani Qurayza degan bir yahudiylar xiyonat qilgani to'g'risida xabar keldida, tezda borish kerak bo'lib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamma sahobalarga aytdilarki, bu yerda hech kim demak asr namozini Bani Qurayzada o'qishdan hech kim kech qolmasin dedilar. Ya'niki hamma borib asr namozini faqatgina Bani Qurayzada o'qisin degan ma'nodagi gapni aytdilar. Yo'l uzoq ketayotib ba'zi bir sahobalarning hayoliga keldilarki, Rasululloh alayhissalotu vasallam tez yurib borishni iroda qilib aytdilar. Asr vaqti kirib qoldi, hozir o'qib olsak bo'laverar deb o'qishib oldi yo'lda. Haligi joyga yetib bormasdan. Boshqa sahobalar aytdilarki, Rasululloh o'sha yerda o'qinglar dedilar u. Bu yoqqa borib o'qiymiz deb, bu yoqqa borib o'qishdi. Bir guruh yo'lda o'qidi, bir yiqilib o'sha makonda o'qidi. Rasulullohga borib shunaqa bo'ldi, qaysi biri to'g'ri dedilar, ikkovlari ham to'g'ri dedilar. Hazrati Umar bir kuni qarasalar Hisham degan odam Qur'on o'qiyapti, boshqacha. Rasululloh bu kishi Hazrati Umarga o'qigandan boshqacha o'qiyapti. Shart borib yoqasidan ushadilar-da, "Jur hozir ketdik" deb Rasulullohning oldiga sudrab olibdilar. "Nima bo'ldi?" dedilar. "Mana u men hozir bir surani o'qiyotganini eshitdim. Menga o'qitganingizdan boshqacha o'qiyapti. Qo'y yubor yoqasini. O'qi Hisham." Bu odam xuddi haligi Hazrati Umar eshitganday qilib o'qidi. Xuddi shunday nozil bo'lgan edi. "Sen o'qi Umar" dedilar.
Umar hazrati, Umar Rasululloh o'zlariga o'rgatgandek o'qiganida sanik ham to'g'ri, xuddi shunday nozil bo'lgan. Bitta oyat, bitta sura. Ana. Demak, insonlar har xil. Hali Arabistondan islom chiqqani yo'q, lekin Alloh biladi, chiqadi. Arab maslar kiradi, boshqalar kiradi, dunyoga tarqaladi. Hammani tabiati har xil. Hammani imkoniyati har xil, tushunishi har xil. Bitta narsaga bog'lab qo'yib bo'lmaydi. Shuning uchun Allohning dini keng, hamma narsani qamrab olgan. Barcha zamonlarga va makonlarga va insonlarga nima to'g'ri keladigan din. Ana shu tarzda Allohning rasulidan sahobai kiromlar Qur'oni Karimni, shariat ahkomlarini, ruhiy tarbiyani, aqida masalalarini hammasini qabul qilib oldilar. Bizning dinimiz asosan 3ga taqsimlanadi. E'tiqod masalalari, fiqhiy amaliy masalalar va ruhiy ma'naviy ta'limotlar. O'sha aqidani aqida ilmi deyiladi. Shariat amallarini fiqh ilmi deyiladi. Ana u ruhiy tarbiyani tasavvuf deyiladi. Bunga qiroati Qur'onni men qo'shyapman o'zim. Qiroatni ham nima sahobalar nimadan olgan? Rasul akram alayhisolatu vasallamdan olganlar. Sahobalarning davrini o'zida ilmlik sahobalar, katta sahobalarga ergashib o'sha kishining gapini qilib, boshqalarga ham mashhu masalada Hazrati Oyisha buni dedilar, Ibn Mas'ud bundoq dedi, Ibn Abbos bundoq dedi deb gapirib yurgan odamlar bo'ldi. Ya'ni mazhablarning shakllanishi sahobalarning davridagina paydo bo'lgan edi. Keyinroq sekin-sekin o'tib kelib sahobalardan keyin tobiinlarning vaqti bo'ldi, ulardan keyingi avlod kelganda endi odamlarni musulmonlarning ichida arabmasi arabidan ko'payib ketdi. Arabmas xalqlar musulmon bo'ldi. Ularning ko'pi Qur'onni o'zini o'qib tushuna olmaydi, hadislarni tushuna olmaydi, masalalarni o'zi hal qila olmaydi arablar ham. Ana shunda yanaki bilimlik odamlar sekin-sekin odamlarga o'rgatishni boshlashdi. Aytib, tushuntirib, qoidalarini qilib, o'shalarning ichida shogirdi ko'paygan, u kishini masalasidan bahramand bo'lib aytganini qiladigan bo'lganlar sekin-sekin ajrab-ajrab chiqib, katta mujtahid ulamolar yuzaga keldi. Ana o'shalarning amalini, o'shalarni demak qoidasiga asosan Qur'onni tushunib, sunnatni tushunib, amalini qilganlar men palonchining mazhabidaman deyishni boshladi. Shuna qilib asta-sekin fiqhiy mazhablar yuzaga keldi. Bu tabiiy holat. Bor narsa. Bu xuddi shundayki Alloh subhanahu va taolo bandalarini demak to'g'ri yo'lga boshlash uchun din tushirdi. Dinni joriy qildi. Shu dinga amal qilib ular Allohga erishishlari kerak. Allohning roziligini topishlari kerak. Demak bandalar to'g'ri yo'ldan yurib Allohning dargohiga yetishlari kerak. Bu keng yo'l, katta yo'l, to'g'ri yo'l. Lekin birov o'ng tarafdan yuradi, birov chap tarafdan yuradi, birov o'rtasidan yuradi. Mazhablar xuddi shunday gap. Bitta narsani shoxobchalari. Odamlarga vaziyatga qarab osonlashtirish, tushunishli yo'li uslubini o'rgatish kabi holatlar bo'ldi. Ana o'shunday qilib mujtahid ulamolardan Abu Hanifa, Imom Malik, Imom Shofiy, Imom Ahmad ibn Hanbal to'rttalari demak mashhur bo'lib ketdilar. Bularga o'xshagan yana boshqa azizlar bor edi. Sufyon as-Savri, Hasan al-Basri, Abdurrahman Avzoiy deganlar. Ularni shogirdlari kamligidan ishlari yurmay qoldida, sekin-sekin ularni fiqhlari esdan chiqdi. Mana u to'rtta ulug' imomni fiqhi butun islom olami bo'yicha tarqadi. Hamma shu narsani ushadi, birlashdi. Hammasi bir-birini hurmat qiladi to'rovi. To'rovi imom o'zlari ham bir-birini hurmat qilganlar. Orqasidan ergashganlar ham bir-birini nihoyatda hurmat qilgan. Hattoki bir-biriga kelishmovchiliklar bo'lsa, odob bilan aytilgan. Shuning uchun bizi adabiyotimizda adabul ixtilof, ixtilof odobi degan asosiy yo'nalish bor. Birovga azob berish yo'q, hurmat bilan gapiriladi. Ana mana shu narsalar mazhab bo'ldi, mazhabni xalq tutdi, hozirgacha tutib kelmoqda. Endi bugun ba'zi bir odamlar chiqdiki, bu yo'q, biz o'zimiz Qur'ondan olamiz, o'zimiz hadisdan olamiz. Bu mazhablar buzuq narsa.
Abu Hanifa falan piston deb so'kishgacha borishyapti hozir. Dinni qabul qilish faqat shu fiqhda emas, aqida masalalarida ham. Allohga e'tiqod qanday bo'ladi? Allohning sifatlarini qanday taniladi? Farishtalarga e'tiqod qanday bo'ladi? Oxirat kuniga e'tiqod qanday bo'ladi? Qazoi qadarga e'tiqod qanday bo'ladi? Hammasi buyuk masalalar. Amaliyot, namoz har kuni o'qilgani uchun, roza bir yilda bir marta tutilganligi uchun odamlar fiqhga berilib ketib, aqida masalalari birov aqidada ham ixtilof qilarmidi deb qarovsiz qolgan. Muddat o'tgandan keyin aqidada tumtaraqaylik boshlandi. Mu'tazili degan chiqdi, qadariylar chiqdi, jahmiyalar chiqdi, balolar, battarlar musulmon olami aqida masalasida alg'ov-dalg'ov bo'lib ketdi. Keyin ulamolar tushundiki, buni bir boshini ushlasak, ushlamasak bo'lmaydi ekan deb musulmon olamining mashriqida imomi al-Maturidiy, bizi buyuk bobomiz, samarqandlik imom aqida masalasilarini yig'ib ahli sunna va jamoa musulmonlarning asosiy jamoasini aqidasi mana budur deb yiqqan o'sha eski rasulullohdan olingan nimalarni hammasini xalqqa tartibga solib taqdim qildilar. Musulmon olamining g'arbiy tarafida imomi Ash'ariy xuddi shu ishni qildilar. Imom al-Maturidiy, imomi Ash'ariy chiqib imomlik qilib xalqni aqidada birlashtirguncha bo'lgan vaqtida hamma tumtaraqay qirpichoq urush janjal edi. Ikkovlari chiqib belni mahkam bog'lab haqiqatni aytganda bu ikki imomni atrofiga tafsirchilar ham kelib qo'shildi, muhaddislar ham kelib qo'shildi, faqihlar ham kelib qo'shilib, hammasi barakansizlaru barakalla biz ham sizlar bilanmiz deb haligi buzg'unchilarni boshiga urishgan ekan hammasini. Musulmon ummati birlashdi. Haqiqatda ikkita imomimiz bor. Imomi al-Maturidiy va imomi Ash'ariy. Biz hammamiz al-Maturidiylarmiz. Ana shu Samarqandda tug'ilib, o'sib, o'sha yerda vafot etgan buyuk bobomiz ahli sunnani demak aqida bo'yicha buyuk imomi hisoblanadi. U kishini butun dunyo ahli sunna va jamoa aqidasini tuzatuvchisi, to'g'rilovchisi deb tan olgan. Hidoyat imomi deydi. Buyuk alloma deydi. Ana bu kishining kitoblarini hamma o'qib aqidada birlashdi. Haligi janjal to'polonlar hammasi yo'qoldi, tinchidi. Ana mazhablarning ahamiyati shu. To'rtta fiqhiy mazhabni ushab amalda hammasi birlashuvdi, endi aqidada ham musulmon ummati birlashdi. Ixtilofchilarni boshiga uradigan bo'ldi. Mana biz aqidamiz mana u deb aytadigan bo'lishdi. Endi ruhiy tarbiya, namoz o'qiganda qalbni qanday tutadi, odob axloq masalalarini tariqat mashoyixlari yo'lga qo'yishdi. Ular ham Rasulullohdan, sahobalardan, tobiinlardan, tabi'a tobiinlardan rivoyat bilan sanatlari bor. Mana biza Naqshbandiya nimamizni tariqatimizni sanadi bor Hazrat Aliga taqaladi. Hazrat Ali Rasulullohdan olganlar. U osmondan olgan emas. Hammasi Rasulullohdan kelgan. Mana Naqshbandiya tariqati, Qodiriyya tariqati, yana boshqa tariqatlar ham ruhiy tarbiya ma'nosidagi ilmda musulmon ummatini birlashtirdi. Hammasi bir-birini hurmat qiladi. Hammasi o'sha imomidan olgan ta'limotga amal qiladi, Qur'on ta'limotiga, sunnat ta'limotiga amal qiladi. Bu narsalarning eng tushunarlisi Qur'on qiroati. Alloh subhanahu va taolo Qur'onni nozil qilganda Jibroil alayhissalom Rasulullohga o'qib berganlar. Rasululloh yodlab olib, keyin ummatga o'qib berganlar. Ana shu ummatni qarisi bor, ayoli bor, erkagi bor, tili qotib qolgani bor, tili yumshog'i bor, arabi bor, arabi masni bor, shularni e'tiboridan qiroatda ham o'sha narsalarni rioyasi bo'lgan. Rasululloh o'qib berganlarida haligi aytgan gap, Hazrati Umar bilan Hisham radhiyallohu anhuning voqiyasi. Ikkita arab Rasulullohning eng yaqin odamlari, lekin bitta surani ikki xil o'qishyapti. Birini o'qigandan keyin siz bilmay qolgan ekan, orada ixtilof chiqdi. Kelishuvda Rasululloh ikkovga ham o'qitib ko'rib, ikkovinikiga ham to'g'ri dedi. Ikkovi ikki xil o'qiyapti. Talaffuzi har xil. Ikkovinikiga ham to'g'ri dedi. Xuddi shunaqa bo'lib, keyinroq qiroatdan ham imomlar chiqqan. Biz hozir qiladigan Qur'onning qiroati, mana qorilarimiz o'qiydi, hammamiz o'qiyapmiz. Qiroati Hafs an Asim. Asim degan imomni Hafs rivoyat qilgan qiroatini o'qiydi. Hozir butun dunyo shuni o'qiydi.
Faqat Mag'rib, Arabiston Mag'ribida, Libiya, Tunis, o'sha taraflarda qonunni qiroati bor. Hozir ham bor, kitoblari bor, qiroatlari bor. Ana bular ham 7 ta imom bo'lishgan. Shulardan 2 tasi qoldi. İmam Hafs'ni Asım'dan kıyan rivayeti, Qalun'un Varş'dan kıyan rivayeti kaldı. Karılar o şey 7 kıraatını organ işledi ilim için. Lekin halk amal kılıp geliyken haliki 2 kıraat. Şu ham Resulullah'dan alınken, sahabalarga ötken, tabiyyilerge ötken, avlattan avlatga otup otup bizgeçe yetip giden biz ham baralarımızı şunu organ yapmışız. Mana şu kıraat ham Müslüman ümmetini birleştirip durdu. Demek fıkhi mezhepler ham, akidevi mezhepler ham, tarikatlar ham, kıraatlar ham Müslüman ümmetini birleştiriş, ihtilafda düşmesliğini asasi vaizlerden bulup hizmet kegen. Bugünkü kelim mezhepini tanımayatkenler, bir mezhepli kılayatkenler tamamen bana şu demek birleştirişini tezkeresi ve işkiliş yaptı. O ziler hammeyler, eğer böyle devam olsaydılar, bana şu bir mezhepler çıkmadığınca bizi halkımız içinde dinde hiç kanaka ihtilaf bulmadan. Şular gelip çıkar işte. Başka dünyanın kayırıya varsayız, kayırda bir mezhep olsa Müslümanın içinde ihtilaf var. Mezhebini tutup yürüyenlerin içinde ihtilaf yok. Yani bu ihtilaflar hepsi baraka, yakşilik, birbirini hürmet kıyan halde, birbirini tan organ halde, birbirini ihtiram kıyan halde her kim özünü mezhebini uşaş, güde güzel iş. Bu bağır kenglik, bu ihtiram, bu nihayette güzel narsa. Ana bizde mana shunga ruxsat bor. Lekin musulmon olarak birbirini kofirga chiqarishga, fosiqqa chiqarishga, fojirga chiqarishga, noto'g'risan deyishga haqqi yo'q. Halbuki bir mazhablar shuni qilishyapti. Bugungi kunda shuni qilishyapti. Abu Hanifani so'kishyapti, İmam Malikni so'kishyapti, İmam Ahmad ibn Hanbalni, İmam Shofiyni so'kishyapti. Ash'ariylar ahli sunnadan emas deyishyapti. Maturidi ahli sunnadan emas deyishyapti. Ana ihtilof. O'zidan boshqani kofir deyishyapti. Bu mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Men bir narsa juda mana shu masalalar bo'lsa doim esimga keladi. Avvalgi bu Sovet ittifoqi bor vaqtida Moskvada turli dinlarni vakillarini to'plab majlislar qilinar edi. O'sha hukumatning siyosatini qo'llab tinchlik u bu ma'nolarda. Hozirgi Rus pravoslav cherkovini patriarxi Patriarh Kirill o vaqtida yosh odam edi, metropolit edi. Rus pravoslav cherkovini tashqi ishlar bo'yicha idorasining mudiri edi. Shunaqa xalqaro ishlarni o'sha boshqarar edi. Men musulmonlar tarafidan borib, dunyodagi barcha dinlardan odam chaqiriladi. Kelgandan keyin yakunlovchi, demak, bayonot bo'lish kerak, shuni matni oldindan tuziladi. Palon kuni, palon joyda mana bu sallohi ostida ilmiy anjuman bo'lib o'tdi. Unda quyidagilar qatnashdi deb turib, musulmonlar, yahudiylar deb turib, Rus pravoslav cherkovi, Gruziya katolik cherkovi, palon cherkov deb yarim bet bir bet bo'lib ketadi. Cherkovlarni sanavradi. Keyin bir hikmatim aytdimki, sizlar nima buna qilasizlar? Bunaqa qilib uzun qilgandan ko'ra mana musulmonlar deyapsizlar, xristianlar deb qo'yaveringlar. Bizda ham mazhablar bor, biz mazhabimizni aytmayapmiz u. Sizlar bo'lsa hammasini sanaysizlar, bu ortiq varaq oladi, joy oladi, otlarni hammasini sanab chiqish nima keragi bor? Deb bir kuni qattiq turib oldim. Keyin majbur bo'ldida o'sha metropolit Kirill aytdi. Muhtaram shayx, men sizga endi aytmasam bo'lmas ekan. Sizlar mazhabiylar bilan kelib bitta musulmon degan nomga hammanglar ko'nasizlar, bu sizlarning baxtingizlar. Sizlardaqa dunyoda baxtli odamlar yo'q. Lekin biz mana o'zimizni aytmasak bir-birimizni tan olmaymiz biz. Bizda har cherkov o'zini tan oladi, boshqasini kofir deb biladi dedi. Agar biz shu yerga kelib hammamiz xristian deb kelsak, bizning qavmimiz bizni qabul qilmaydi borsak. Nimaga Rus pravoslav cherkovi demading? Deydi. Uni biz aytmasak bo'lmaydi. Sizlar musulmonlar deb hammalaringiz birga o'tiribsizlar, bu sizlarning baxtingizlar. Bir-biringizni kofir demaysizlar sizlar. Biz aytamiz. Shuning uchun biz mana shunga mahkam turib olamiz dedi.
Ana gap qayerda? Hozir o'sha musulmonlarni kofir deyotgan o'zini yaxshi bilayotganlar, bemazhablar bir o'ylab qo'ysin, qayerga qarashib ketyapti. E'moni bor, e'tiqodi bor odamni kofir deyishyapti. Oddiy odam emas, butun musulmon ummatini imomlarini aytishyapti. Imom Ash'ariyni, Imom al-Maturidiyni, Imom Abu Hanifani so'kishyapti. Biz mana shulardan juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Mazhabni haqiqatini tushunishimiz kerak. Men juda qisqacha qilib aytayapman hozir. Avvallar imkonimiz bo'lmadi, chunki ular ig'voni ko'tardi, har bir gapiga javob kerak berish kerak bo'ldi. Omin ovoz chiqarib aytamiz dedi, uni ovoz chiqarmay ham aytsa bo'lishini isbotlash kerak bo'ldi. O'qilamiz dedi, yo'q, bunisi to'g'ri, mana o'si bizda mazhabimizda bo'ldi, buni ham aytishga to'g'ri kerak bo'ldi. Oxiri men ixtiloflar haqida degan bir kichkina kitobcha yozdim. Shuni o'qigan odamlar menga telefon qildi, oldimga keldi. O'zini tushunchasini aytyapti. Shuni oldiroq chiqarsangiz bo'lmasmidi? Shuncha gaplar bo'lmasdi. Hammasi bor ekan u bu. Bir tarafdan tashakkuram bor, bir tarafdan nima? Noshukurlik alayda menga nima deydi? Tanqid gapi ham bor. Kech qolding chiqarishda degan. Undan keyin yana yangi ixtiloflarni chiqarishdi. Hozir ularni hammasini to'plab ixtiloflar, sabablar, yechimlar degan katta kitob bo'ldi. Chiqdi, xalq o'qidi, alhamdulillah tushundi. Hozir ruschaga tarjima qilib chiqaruvdik, Rossiyani har tarafidan telefon bo'lyapti, shu kitoblarni qayerdan topamiz deb. Endi mana hozirga o'xshab ilmiy ravishda mazhab nima? Haqiqati nima? Qayerdan chiqqan? Qayerga boradi? Ana o'ylab ko'rsak, islomiy mazhablar doimiy ravishda musulmon ummatini birligi uchun xizmat qilib kelganligini aniqlab yetishamiz. Men bu borada ham bitta kitobcha yozib qo'ydim. Duo qilib turasizlar, bir oz to'latishlar kiritib, yaqinda nashr qilamiz. Mana shu gaplar o'sha kitobdan olingan iqtiboslar. Shuning uchun hammaga tushunarli bo'lishini aytamizki, hammamiz shu mazhab tushunchasini yaxshi tushunaylik. Ana undaqa gap tarqatadiganlarning gapiga kirmaylik, ularni ig'vosiga uchmaylik. Hammasini islomni to'g'ri qabul qilgan avlodni sulolasi ekanligimizni bilib, o'sha buyuk imomlarimizning hurmati, Rasulullohning merosxo'rlarining hurmatini qilish, mana shu ishlarni hammasini joyiga qo'yishda, demak, yakdil bo'lishimiz kerak, harakat qilishimiz kerak, ma'rifatli bo'lishimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini diniga xolis bir e'tiqod qilib, amal qilib, mazhablarimizni hurmat qilib, barcha mu'min musulmonlarni aziz birodarlarimiz bilib, yaxshi bir hayot kechirib o'tishimizni nasib etsin. O'zini diniga amal qilishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Turli ixtiloflardan, kelishmovchiliklardan bizni o'zi saqlasin. Musulmon ummatini yakdil bo'lib, bir tan, bir jon bo'lib, birodar bo'lib, Allohni ibodatini qilib, bu dunyoyu oxiratni baxtiga, saodatiga musharraf bo'lishda Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. برحمتك يا أرحم الراحمين. وَمَا يَفْعَلُ فِي عَلَى الْأَرْضِ
Ya Allah, Ya Rabbil Alamin, biz aciz bandalaring, ulug' Ramazon kechalaridan birida o'zingni uylaringdan bir uy bo'lmish ushbu Firdavs masjidida taroveh namozida xatmi Qur'ondan so'ng ojizona qo'llarimizni ko'tarib o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Sani o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh ulug' Ramazon kunida qilayotgan kunduzgi roza ibodatlarimizni dargohingda qabul aylagin. Qiyomat kunida tutgan rozalarimizni o'zimizga shafoatchi aylab, qo'limizdan tutib jannatga yetaklab kirishini nasib etgin. Kechalari bedor bo'lib qilayotgan xatmi Qur'onlarimizni qabul aylagin. Qiyomatda Qur'onni bizga shafoatchi qilib, qo'limizdan tutib jannatga olib kirishini nasib aylagin. Hozirgina o'qilgan tilovati Qur'on savobidan o'tgan barcha mu'min va mu'minatlarni bahramand aylagin. Xususan bizni aziz vatanimizdan o'tgan azizlarimizni barchalarini, ushbu dahadan o'tgan azizlarni hammalarini, Firdavs masjidini qurib o'tganlar, uni unda ibodat qilib o'tganlar, uni qurganlardan, ibodat qilayotganlardan o'tgan azizlarini barchalarini jannatu Firdavsga kirishlarini nasib etgin. Alloh o'zingdan yorborib so'raymiz. Bu masjidni tutib turgan muhtaram imom domdamiz, u kishining noiblari, mutavallilari, masjid hay'ati a'zolari va qavmlari barcha-barchalarini o'zing oila a'zolari, bola-chaqalari, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlari bilan sog'-salomat tinch-omon qilgin. Turli balo-ofatlardan, xavfu xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Doimo masjid xizmatida, din-diyonat xizmatida, el-yurt xizmatida bardavom bo'lib, o'zingni roziligini topib, ikki dunyoni baxtiga, saodatiga musharraf bo'lishlarini nasib etgin. Alloh o'zingni Qur'oni azimishoningni taroveh namozida go'zal ravishda xalqimizga o'qib eshittirayotgan qorilarimizni o'zing zehnlarini yana o'tkir qilgin, hafizalarini yana ham baquvvat qilgin, Qur'onni yana ham yaxshi yodlab, yana ham yaxshi qiroat qilib, el-yurt ichida, vatanda Qur'on nurini taratib borishlarini nasib etgin. O'zlarini sog'-salomat, tinch-omon qilgin, barcha ishlarini ravon qilgin, ularni tug'ib katta qilgan, o'qitib qori qilgan ota-onalari va ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Bularga o'xshagan qorilarimizni Alloh taolo yana soniy sifatlari ziyoda bo'lishini o'zing nasib etgin. Alloh hozirda o'zingga ojizona qo'llarini uzatib duo qilib turgan bu jamoatdagi azizlarni barchalarini, oila a'zolari, bola-chaqalari, qavmi qarindosh, yori do'stlari bilan sog'-salomat tinch-omon qilgin. Doimo siroti mustaqimda barqaror bo'lishlarini nasib etgin. Bu dunyoyu oxiratni baxtini, saodatini bergin. Parvardigora, bu Ramazonni barakotidan foydalanib qolishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Bu ulug' va muborak oyni boshimizda sayobon qilgin. Ramazonni hurmatidan elimiz, yurtimiz, boshimiz ustidan rahmatingni yog'dirgin, mag'firatingni yog'dirgin. Bu oyda Parvardigora ibodatlarni qilib o'zingni rahmatingga sazovor bo'lishimiz, mag'firatingga sazovor bo'lishimiz, do'zaxdan ozod bo'lishimizni o'zing nasib etgin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz, barcha ishlarimizni o'ngidan keltirgin. Dinimiz, diyonatimizni to'g'ri o'rganib borishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Ulug' mazhab boshilarimiz, Imomi al-Maturidiy, Imomi Ash'ariy, fiqhiy mazhablarimizni peshvolari, Imomi Abu Hanifa, Imomi Malik, Imomi Shofiy, Imomi Ahmad ibn Hanballarni, Parvardigora, tasavvufdagi imomlarimiz, Imomi Naqshband bo'lsin, Abdulxoliq G'ijdavoniy bo'lsin, Abdulqodir G'ijdavoniy bo'lsin, hammalarini, qiroatdagi imomlarimiz, Imomi Hafs, Osim, Qolun va boshqalarini hammalarini Parvardigora g'ariqi rahmat shoistagi jannat qilgin. Din diyonat uchun, millat uchun, mo'min musulmonlar uchun qilgan ilmiy ijtihodlarini ajrini savobini ko'paytirib borgin. Ularni ishlarini davom etayotgan ulamolarimizga, payg'ambarimizni merosxo'rlariga o'zing sabr bardosh bergin. Xalqqa, elga, yurtga dinimiz ta'limotlarini to'g'ri ravishda erishtirishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Bizlarni turli ixtiloflardan, kelishmovchiliklardan o'zing asragin. Doimo yor birodar bo'lib,
tinchlikda, omonlikda o'zingni ibodatingni qilib borishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh, o'zingdan yolvorib so'raymiz. El yurtni tinchomon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin. Xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin. O'zingni hidoyatingdan ayirmagin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين عزيزنا yana bir dua taraflarımız var hususan bemorlarımız var Allah Taala içimizde bemorlarımız var ularni barchalariga shifoi komil bergin Xususan, mana Hindistonga borib, bir jarohiyat amalini qilmoqchi bo'lgan yigitlarimiz bor ekan. Ularni bu amaliyotlarini yaxshi o'tishlarini, tezda sog'ayib, oilalari oldiga shodi xurram kelishlarini nasib etgan. Alloh mushkuli bolalarni mushkulini oson qilgin, musofir bolalarni musofirini hozir qilgin, hojatmandlarni hojatini o'zing chiqargin, tordagi bolalarni kenglikka chiqargin, mushkuli bolalarni oson qilgin. Barchani mehnatini samarasini mo'l ko'l bo'lishini nasib etgin. Parvardigora, barcha ishlarda o'zingning roziligini topib, ikki dunyoni baxtiga, saodatiga musharraf bo'lishimizni nasib etgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.